Yani bir tek yaptı, ben o aydaman kiliyat oldum. Şunu yap, ayıp koyayım, üstüne çıkıp konarsan. Toy üstüne durup biz. Köpcümün masjidde ham imomligimde aytgan ben. Hozir endi o'sha internetda ulamolarim aytyapti, men ham sizlarga o'sha yetkazib qo'yish maqsadida aytyapti, mana shu to'yana o'ynash borasida. To'yanani ko'pchilik buni aytsa yo'q, bu masmida biz bilmaymiz, uyu buyu. Endi sizlarda bilmaganlaringiz u shariatda ayb emas, domlalarda ayb emas, masjid ishlaydigan ahli ilmda ayb emas. Sizlar o'zlaringiz so'ramagansizlar, qiziqmagansizlar. To'yanani go'shtga pishib o'ynab bo'lmaydi. Mana to'yda turibmiz. To'yanani go'shtga pishirib nima qilib bo'lmas ekan? To'yani o'ynab bo'lmas ekan. Ribo bo'lib qoladi, sudxo'rlik bo'lib qoladi. Qanaqa qilib? Qanaqa qilib desiz, mana sizlarda birinchi bola necha yil oldin uylangan? Birinchi uylanishni bolaga boshlagan. 10 yil. 10 yil oldin. 10 yil oldin mana bularda nima bo'lgan? Birinchisi uylanishni boshlagan. O'sha paytda go'sht necha pul edi? O'sha paytda go'sht 20 ming edi. Ana endi hozir qancha? 70 ming. 70 ming mana qarang. O'sha paytdagi to'yana olayotgan bola 20 ming so'mdan 3 kiloni pulini olgan misol. Hozirgi bola yana 3 kiloni pulini olyapti, faqat 20 mingdan emas, necha pulni? 70 mingdan mana. Shuni yaxshi bilaylik, to'yana bu qarz, biz ichimizda qarz. Bir-birimizga qarz oldi berdi qilyapmiz to'yanadan. Misol uchun shu yigit to'y qilsa, biz hammamiz shu yigitga qarz berib turibmiz. Sal o'zini o'g'lamasin deb. Endi keyin 2 yildan keyin men to'y qilsam, keyin men hammaga bergan qarzimni qaytarib olyapman. Ko'ryapsizmi? Qarz birovga qancha qarz bergan bo'lsa, shuncha qaytarib olishingiz kerak. Undan ko'p ham emas, undan oz ham emas. Ko'p bo'lsa ham, oz bo'lsa ham ribo bu, sudxo'rlik bu. Bilmaslik jazodan qutqarmaydi degan nima bor ali? Gap bor ali, qonunchilikda ham xuddi shunaqa. Xo'p, endi nima qilish kerak? Xo'p, to'yanani o'ynab qo'yib, biz yarmiga kelib qo'yib, biz endi o'sha necha pul to'yana bergan bo'lsangiz, shuni qaytarib olasiz yoki dollarga aylantirib olinglar endi. Dollarga aylantirib olish kerak. Dollarga aylantirib olasizlarda yoki so'mga, bas boshqa pulga aylantirib olasizlar. Birdan bir yechimi shu endi. Endi to'y, nikoh to'yi tugadi mana. Akamiz oxiriga nuqta qo'yib bersalar, nikoh to'yi tugadi. Endi shu bilan u o'g'il to'y qilmaydilar endi. O'g'il to'y qilmaydilar, iltimoslarni. Shu bilan farzandlaringizni uylaysizlar, nikoh to'y. O'shanda endi yangi nima boshlanadi? To'yan yangi kurik boshlanadi. Ana endi o'shanda dollardan boshlanadi. Dollarda hamma davrdan, hamma asrdan, hamma yildan bir xil turibdi, narxi tushib ketmayapti. Ha, go'sht u bir ko'tarilib, bir pasayayotgan narsa.